Umucu, kalpe katı böyle aslında. Umucu, kalpte bir ses kim böyle aslında. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmon Rustam. Va nihoyat do'stlar, xudo xolasa kutilgan kun oz qoldi. Seshanba kuni operatsiyaga uje to'lov qilinadi. Mana shu bolani parok serts operatsiyasiga juda ko'pilar xabardorsizlar. Pul qilyapmiz. Obshi summa 662 000 rubl pul edi. Hozirgi kunda yig'ildi 600 mingdan ko'p pul yig'ildi. Qancha qoldi? 620 000 yig'ildi. 42 000 pul qoldi do'stlar. Do'stlar, yana bir marta qo'ldan kelguncha shunchaki harakat qilaylik. Oz-ozdan ko'pchilikmiz 100 so'm 50 rubldan shu pul yig'ilib ketadi. Hozirgi kunda koronavirusdan shu operatsiyasi bo'lish uchun koronavirusdan hozir test topshirdinglar. Shu pul izlaydi, shuni ham birdan ko'rsating. Koronavirus dipatit. Mana do'stlar, bunga ham pul to'landi. Borib o'tdinglar ham uni? Ha, o'tdik. Seshanba kuni xudo xolasa hammasini ko'rsatamiz. Mana shu nech pul yig'ilgan hammasini Sberbank kartaga aytganimizdek va'da berganingizdek Sberbank qilib kelib ko'rsatasiz. Sberbankka qancha pul yig'ildi, hammasi ko'rsatiladi. Shu bilan bir qatorda shu yig'ilgan pullarni mana shunday ko'zingizlarda oldiga borib kassaga to'laymiz. Operatsiyasi uchun xudo xolasa mana shu bolani operatsiyasi seshanba kuni boshlanadi. Nima deyolasiz shu haqidagi? Men bilmayman. Olimbur, assalomu alaykum hammalaringizga. Shuncha yordam qildingizlar, katta rahmat sizlarga. Mana xudo xohlasa seshanba kuniga yotqizishdi, aytdi doktorlar. Juda ham xursandman, shuncha yordam qilganlaringiz uchun. Rustam aka sizlarga, Pahlavon sizga ham katta rahmat, shuncha qo'llab-quvvatlab farzandimiz uchun shuncha yordam qildingizlar. Xursandchiligimni chiqarib aytib berolmaymanda, shunchalik hozir birinchi kelganimda qanday edi hozir o'zi. Juda ham xursandman. Rahmat sizlarga, birlaringizga ming bersin. Xudodan qaytsin bu yaxshiliklaringiz. Shuncha qo'llab-quvvatlab, telefon qilib, uyga kelib, so'rab. Uyga ham kelishyapti odamlar? Ha, kelib, qarab, o'yinchoqlar olib kelib. Umidjon, katta rahmat sizlarga. Umidjon, operatsiya bo'lasizmi? Ha? Ancha bosilibdi. Uxlab kelinglar. Ha, uxlasam. Xudo xolasa bo'lib ketadi. Endi bu oxirgi videomiz, shu aynan pul yig'ish videosi oxirgisi. Agar mabodo yig'ilib qolmas, yig'ilmasa ham oxirgacha o'zimiz qo'ldan kelguncha yordam qilamiz. O'z ko'pchilik ham aytadi, o'zingizlar yordam qilsanglar bo'lmaydimi, yo'qmi? Biz lekin qo'limizdan kelgan yordamni uje qilib bo'ldik. Agar yana oxirgacha yetmasa, o'zimiz bu yoqdan qo'shib yuboramiz. Chunki agar sizlarga ma'lum kelmasa, o'z-o'zidan shu oxirgi marta shu video chiqaryapmiz, aynan pul yig'ish masalasi. Qo'ldan kelguncha yordam bersanglar, mana shu farzandni operatsiyasi bo'lishiga o'zingizlarda ozgina bo'lsa ham hissalaringizni qo'shsanglar. Avvalo bunaqa kun, bunaqangi tashvish hech kimni boshiga tushmasin. Lekin kimnidir boshida ekan, shu narsa uchun o'zingizlarda hissalaringizni qo'shsanglar. Bu o'zingizlar tanlovingizlar, to'g'risini aytsam. Endi o'sha gap aka, xudo xolasa bo'lib ketadi. Endi yaxshi bo'lish kerak. Nasib. Yaxshi bo'lish kerak. Endi doktorlar o'zlari aytdi-ku, hamma operatsiya haqida hamma gaplarni o'zlari aytishdi. Yana danlaycha ko'rsatib boramiz, misol qanday operatsiya bo'lganini, qanday chiqqanini, hammasini ko'rsatamiz. Minnatdorman hammalaringizdan, Rustam aka sizdan shu. Agar bizni vazifamiz nima san bo'ladi? Minnatdor bo'lish kerak podpishchiklardan, chunki asnoni yordamni ular qilyapti. 600 ming bu kam pul emasdi. Shunday. Hozirgi qiyinchilikda hamma ham shu o'zidan ortirib pul beryapti. Buni nima san bo'ladi? Rahmatni faqat podpishchiklarga. Hammalaringizga katta rahmat, shuncha qo'llab-quvvatladingizlar. Qanchaki yaxshi niyat, yaxshi so'z, yaxshi tilaklar bo'lsa, hammasi
sizlarga tilakdoshman, qo'llab-quvvatlab shuncha yordam qilganlaringiz uchun akalar, opalar, farzandlaringiz, shu musofir yurtda yurganlarda hammasini niyat qilgan bu sizga niyatlaringizga yetkazlar akalar, akalar, opalar. Katta rahmat sizlarga. Umidjon, katta bo'lsangiz kim bo'lasiz? Kim bo'lasiz? Kim bo'lasiz? Uyulyapti-da. Yo, bu qo'l qo'lingiz oling deyapti. Kim bo'lasiz? Aytdingiz bugun kim bo'lishingizni. Kim bo'laman dedi? Qasob. Zo'r qasob. Zato uyda go'sht bor har kun. Nasib bo'lsa. Maladi. Hammas yaxshi bo'ladi. Maladi. Hammas zo'r bo'ladi. Hammas xudoning ishiga. Xudo bo'lsa mana koronavirusdan topshirgan paytingiz yaxshi chiqdim, toza chiqdim. Endi hammasi yaxshi. U bir oy oldin ham topshirdik bu yotimizda. Unda zo'r chiqdi. Hozirchi? Hozir ham topshirdik. Endi juma kuni olamiz. Ha, hali natijasini juma kuni olasiz. Juma kuni olamiz. Hozir zaks seshanba nechinchi so'g bo'lyapti? 15 bo'lyapti. 15-chi so'g kuni uje to'lov qilinadi, bankaga o'kirib ketiladi. 2-da to'lov qilasizlar deydi. 2-ga yozish, kabinet hamma narsasini. O'shani soat 2 dan kechikmanglar dedi. Biz endi ertaroq boramiz. Baribir 3 to'lov 2 da bo'lar ekan. Xudo xolasa. Hamma pulni bankdan yechib olib, shu bo'lib nalichka topshirasiz. Bilmasam endi. Ha, yechib olib nalichka borib topshirganingiz yaxshi bo'ldi. Endi yechib chi muammo ekanda. Nimaga? Birdan yechib bermaydi uncha pul. Na? Chunki boynaga blokirovka qilib tashaganda bir mashinaga pulimizni yechamiz deganda, shu bankka borib 2-3 marta yechib berdi. Yechib olmoqchi ham bo'ldim mashinaga pulni. Ha, bir ayol kishi yordam qilaman deb. Qog'oz kod boradi, kodini aytinglar deb. Video olmoqchi bo'ldim. Kasal bo'ladi. Shu kim blokirovka qilib tashladi-da, kartamizdan. Yechinglar deydi, endi buni blokirovka qilib. U pulni yechdinglar, ikkinchi karta ochdingiz-a keyin? Ha, ikkinchi karta ochdik-ku. Bu kartadan pulni nariga. Ko'pchilik ham aytayapti-da, shu Rahmonova ekan-ku, ayolingiz ham familiyasi. Bu o'zingizlarning odamlar yo bu deyapti. Endi shuni aytib ham qo'ysangiz, to turmuş ortağınızı familiyası Rahmon'u bu sapmadı ne dostu? Rahmon'u o şahsı hakikaten turmuş ortağım var Rustam Ağa şu farzantımız için. Şu yordam kıl bizler gel. Yakı çünkü yordam kıldı ama akıda olası bir kadem kaldı nasip bu sefer. En tekir mokçu bölgenler dostlar. Kartta telefon rakam benmal olmaz. Sen bitir bu kim bu sefer. Benmal okuyuruşup özüyle yaklaşıyla mokçu. Hiç de telefon kıladı. Cide kub adamlar. Aniq bo'ldimi, qancha qoldi, yig'ildimi deb. Keyin bo'yni opa videosini chiqarib desa, ismim. Shu mashina yetolgan, telefon qilib 10000 so'm kishi berdi. Ya, shu Arflame'dagi Shahnoz opa. Shahnoz opa. 10000 yordan qo'lda. 10000 yordan. Shahnoz opa, haddushi rahmat. Kutmagandim, lekin juda ham xursandman. Ha, u Shahnoz Rahmon. Shahnoza Rahmonova, Arflame'da brilliantovi direktor. Do'stlar, hammasi xursandchilik notasida tugashini xohlaymiz. Albatta, yaxshi bo'lib ketadi, agar siqilmang, o'ylamang. Mana shu bolaning operatsiyasi xudo xolasa bo'lib o'tadi, hammasi xudodan. Katta rahmat. Sog' bo'ling, agar hali boramiz, ko'rsatamiz. Samo glavniy operatsiyadan yaxshi chiqib olsa. Shunday umidimizdan. Chunki u juda ham сложный operatsiya, 4 ta nuqsoni bor ekan yuragida. 2 ta tomir qon joyi almashgan, yana 2 ta teshik bor, 4 ta teshik. Ha, 4 ta teshik bor, yana qon tomir almashib bo'ldi. Ozgina qilolmaymiz deydi. Ozgina qiyin operatsiya ekan. Hammasi endi xudodan o'ylaymizki, yaxshi bo'lib ketadi. Mayli umidjon. Hamma zo'r bo'ladi, maylimi? O'ylamang. Baribir kim bo'lishini aytmadi lekin. Bittagina aytdim. Qara shuncha akangizni. Azizlar do'stlar, sizlarga albatta rahmat. Chunki mana shu bolaga be'tibor bo'lmayotganingizlar uchun juda ham xursandmiz. Sizlar eng zo'r podpeshiksizlar. Katta rahmat hammalaringizga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, omad sizlarga hech qachon.
tark etmesi hiç kaçın kasal bölmeli. Oyla az oyla, her dönem soğuk olsun. Bizi niyetimiz şu, soğuk bir zaman arası topladı. Hayır.